Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi pritsepimiz o'z egalariga topshiryapmiz. Bugungi sanaga keladigan bo'lsak, 2026-yil 29-may. Bu pritsepimiz razmerlari 3,5 ga 180, eshiklar alikafon variantda bo'ladi. 2 мост. Mostlari буровой turba, 52 sonlarda 15 ballonlardan qo'yib berdik. Farkop elektromontajlarni ham qilib berdik. Assalomu alaykum, aka. Aka, pritsepimiz yo'qdimi sizga? Yo'q, tamam. Qayerdan kirib keldingiz? Instagram. Pritsepimiz ma'qul sizga? Ko'nglingizdagi bo'ldimi? Ha, чётко, rahmat. Qayerdansiz, aka? Navoiydan. Manga obuna bo'lib keldingizmi? Ha. Manga obuna bo'lganingiz uchun ana bu sovg'a sizga, подарка. Yangi joyimga yetib berasiz, shirin shirin ovqatlar qilib beraman. Bu pritsepimizni asli narxi 20 million so'm, akamizga kelishtirib 18 million so'mga berdik. Sizlarga ham shunaqa sifatli pritseplar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'taman, shu nomerlarga aloqaga chiqib kelaverasizlar.